Endi boshqa paytlar Simopadan endi xabar olib, telefon qilmasangiz indamasdilar. Lekin Navoiy tug'ilgan kunda telefon qilmasangiz astoydil xafa bo'lardilar. Navoiy tug'ilgan kunda ham telefon qilmaydimi menga deb. Navoiyga bo'lgan muhabbatlar mana shu darajada edi. Büyük zotlarning ikkinchi umri bo'ladi dedilar. Chunki ular boshqalarda uchramaydigan noyob iste'dod va fazilatlar bilan siylanadi. Hazrat Alisher Navoiyning bu dunyoyi dundan o'tib ketganiga bir necha asrlar bo'lsa-da, hali hanuz uning asarlari insoniyat tomonidan mutolaa qilinadi. Uning nomi doim eslanadi. Necha asrlarki dunyoning turli davlatlarida yashovchi turli millat, turli dinga itoat qiluvchilar Alisher Navoiyning ijodi bo'yicha ilmiy ishlar yoqlaydilar. Demak, hayot davom etar ekan, insoniyat Hazrat Navoiy ijodiga ehtiyoj sezaveradi. Chunki Alisher Navoiy ikki dunyo saodatini so'ragan zot edi. Dunyoning Alisher Navoiyga talpingan yetuk olimlar qatorida Suyma G'aniyevaning alohida o'rni bor. Atoqli olima, professor, ko'zga ko'ringan Navoiyshunos, shuningdek sharqshunos olimi sifatida nafaqat O'zbekistonda, balki xorijiy mamlakatlarda ham tanilgan Suyma opa G'aniyevani men 80-yillardan bilaman. Opa bilan aynan ilmiy mavzularda juda ko'p bahslashadi. Shu nuqtai nazardan Suyma opa bilan gaplashgan inson u kishidagi mavjud bilim, salohiyat albatta insoniy olimlik jihatlarini darhol sezadi. Manbashunoslik, matnshunoslik yo'nalishi bo'yicha o'qiganmiz. Ana o'shanda kitobat san'ati fanlaridan, navoshunoslik fanlaridan Suyma opa bizga dars berardilar. Suyma opani haligi gapirishlariga, mahoratlariga, so'zamonliklariga, nuqtadonliklariga mahliyo bo'lib qolardik. Suyma opada shunaqangi bir madaniyat kuchli edi. Juda ham madaniyatli inson edilar. Suyma opa aytardilarki, men insonlarni yaxshi yomonga emas, men insonlarni madaniyatli, madaniyatsizga bo'laman deb aytardilar. Suyma G'aniyeva Alisher Navoiy deya nafas oldi va Hazrat Navoiy deb yashadi. Jisman va qalban poklanib, undan keyin Alisher Navoiy nomini tilga olish kerak der edi Suyma G'aniyeva. Deganda ko'z oldimizga har doim Alisher Navoiy keladi. O'zlarini tabirlari bilan aytganda, meni ikkinchi tug'ilgan kunim 9-fevraldir dedi. Navoiy bilan juda bog'lardilar. Masalan, men Milliy universitetga 70-yilda ishga kelganmandi, kutubxonada ishlardim. Suyma opa boradigan joylar asosan kutubxona bo'lgan, chunki o'sha paytda ilm qilib yurgan paytlari kirardilar. Men o'shanda bir kun Suyma opa bilan shunaqa gaplashib qoldik-ki, men dedim tarixchi bo'lmoqchi edim. Nu kutubxonachi bo'lib qoldim dedim. Desam, voy kutubxona juda ham kutubxonachilik juda ham yaxshi kasb bu ayollar uchun ham. Ziyo tarqatasiz, juda katta savob olasiz dedilar. Men dedim mana Shoislam akani dedim orqasidan kutubxonachi bo'lib ketdim. Shu 70-yil boshida Shoislam aka menga aytgan edilar. Qizim tarix nima qilasiz? Tarixchilik ko'p, kutubxonadan yo'q o'zbek ayollaridan. O'ylab ko'ringdi, mashinga topshirsangiz kam bo'lmaysiz dedilar. Suyma opaga aytdimki, shunaqa bo'lib dedim, men kutubxonachi bo'lib qolganman desam, Shoislam aka uzoqni ko'radigan inson bo'lganlar, mana ko'ryapsizmi? Sizni dedilar, o'sha 70-yildan beri mana kutubxonada ishlayotgan bo'lsangiz, siz ham sharqshunos bo'lib ketdingiz deb, shuncha hozir ham men universitetda sharqshunoslar qatoriga qo'shishadi, men bundan juda ham xursandman. Suyma opa mushohadasi juda ham keng. İlmi ma'lumotlarga boy, har bir jumlasini ilmiy ma'lumotlar bilan boyitib, mantiqiy mushohada bilan gapiradigan va izohlaydigan olim edilar. Biz opa bilan ayniqsa Toshkent Davlat Sharqshunoslik institutida, hozirgi Toshkent Davlat Sharqshunoslik universitetida bir kafedrada men o'rindoshlik asosida ishlaganman, dars berganman. Domla ana shu kafedraning professori edilar. Juda ko'p
mavzular. Ayniqsa men navoiyshunos bo'lmasam ham domla meni juda qadrlar. Chunki men yana bir navoiyshunos Azizxon Qayumovning shogirdlari edim va mana shu borada navoiyga tegishli bo'lgan qiziqarli masalalarda bahslashadi. Eng asosiysi Suymo opa G'aniyeva o'zidagi ma'lumotni shunchalar darajada mahorat va yetuklik bilan o'z tinglovchisiga yetkazardilarki, u kishi bilan gaplashgan odam u kishidagi nutqning chiroyliligi, gapirish ohangining o'ziga xosligi, olimlarga xos uslublari bilan hayratlanardi. Suymapani eng bir men havas qiladigan jihatlari hayot sevarliklari edi. Kichik narsa ham Suymapani xursand qila olardi. Endi biz o'sha kafedrada birga ishlaydiganlar u bu narsadan xafa bo'lib, biroz norozi bo'lsak, "Hey bolalar" derdilar, bizga "bolalar" deb gapirardilar. "Hey bolalar" derdilar. Agar men ko'rganlarimni birov ko'rsa bilmayman nima bo'lardi. Men orqamga otib otib ketganman. Shunaqa yashash kerak deb bitta ikkita shu lavhalardan e'tib berardilar bizga. Intizom masalasi nihoyatda kuchli edi. O'zlari shunga amal qilardilar to'laqonli va shuni ham talab qilardilar. Suyma G'aniyeva o'z ilmiy faoliyati davomida yaratgan 14 ta monografiya 350 dan ziyod ilmiy nazariy maqolalari mamlakatimiz va xalqaro ilmiy nashrlarda e'lon qilingan. 20 dan ortiq o'quv metodik qo'llanmalari respublika oliy ta'lim muassasalari o'quv jarayoniga tatbiq etilgan. Uning Alisher Navoiyning hayoti va ijodi, Alisher Navoiy ijodida milliy mafkura, Navoiy g'azallarida jo'mardlik motivlari, Navoiy vasiyati, Navoiy dastxati kabi sermazmun asarlari yurtimiz va chet el adabiyotshunoslari tomonidan ilmiy kashfiyotlar sifatida e'tirof etilgan. Opadagi bitta ajoyib fazilati esimdan chiqmaydi. Biz bir bo'limda ishlaganimizda ko'p va har qanday odamni ikki og'iz gaplar o'ziga ma'liyo qilib olardi o'sha. Shundoq mehringiz tushib qolganini bilmay qolardingiz va opa bilan gapingiz tugamaydi. Mana shunaqa o'kishini bir ajoyib dilbar tabiati bor edi-da. Endi institutda ishlab katta o'g'lim va biz u paytda laborantimiz bor yo'q, lekin bizni o'zini bir ukalarday ko'rib, teng ko'rib gaplashar edi. O'sha paytlarda mana 70-chi yillarda O'zbek adabiyoti tarixi degan katta fundamental ish yaratilgan 5 yildan iborat. Undan keyin 80-chi yillarda bu rus tiliga tarjima qilindi 3 yil. O'zbek adabiyoti tarixi qanchalik buyuk tarix? Bu 1000 yillik tarix-ku, adabiyotimiz tarixi. Buni bitta O'zbekiston emas, chetdagilar ham bilsin degan ma'noda shu 3 yillik qilingan va mana shu tadqiqotda Suymo opani juda katta o'rni bo'lgan. O'shaning eng ishtirokchilaridan bitta sifatida 80-chi yillarda Beruniy nomidagi Respublika davlat mukofotiga sazovor bo'lgan opa. Lekin shunday katta mukofotga sazovor bo'lgan opa bir kamtarin inson edi, kamsuqum inson edi, hammani o'ziga teng ko'rib gapiradigan odam edi. Akademik Oybek Hamid Sulaymonning doktorlik dissertatsiyasi himoyasi munosabati bilan shunday yozgandilar. Hozirga qadar Navoiyning qo'lxati topilmagan va noma'lumdir. Hamid Sulaymon ham ko'p urinishlarga qaramasdan Navoiyning qo'lxatini topa olmadi va topilishi mumkin emas dedi. Lekin Navoiyning qo'lxati topilishi imkoniyatidan albatta umid uzmaymiz. Eronga borganlarida birinchi qiladigan ishlari o'sha yerda eshitganlar bir qo'lyozma bor ekan. Hatto Navoiyni o'z qo'li bilan yozgan qo'lyozma degan nima bor, taxminlar bor. Endi u kutubxonaga kirish shunchalar og'ir narsaki, shohni nimasi bilan ruxsati bilangina kiriladigan. Suymo opa endi shunday jonini bag'ishlaganki ilmga, shu Navoiyni qo'lyozmasini shu yerga kelsam, men olib ketmasam qandoq bo'ladi? Shohni huzuriga kirishga imkon topgan u kishi. Kirib mana shunda men O'zbekiston degan yurtdan keldim. Alisher Navoiy bizning adabiyotimizning asoschisi,
shunday bitta qo'lyozma bor ekan, hatto Navoiyning o'z qo'li bilan yozilgan degan taxminlar ham bor. Shuni faqat sizning ruxsatingiz kerak bo'ladi. Shoh xursandchilik bilan qabul qilib, bu bir joydan kelgan bitta tadqiqotchi shunchalik o'zini yurtiga, o'zini xalqiga, o'zini adabiyotiga, madaniyatiga hurmati shunchalar baland ekan deb o'zini mashinasida opani nimaga jo'natgan? Kutubxonaga. Oradan ko'p yillar o'tib, Navoiyning qo'lxatini topib kelish menga nasib etdi. O'sha qo'lyozma keldi va Navoiy dastxati degan sarlavha bilan Suymo opa uni chiqardilar. Alisher Navoiyni o'sha u Eronni bir shohni kutubxonada saqlanadigan, uncha-muncha odamga ko'rsatilmaydigan bitta qo'lyozmasini O'zbekistonga olib kelinishi, o'sha nusxasini va nashr qilinishi bizni ilmimiz uchun, ma'rifatimiz uchun juda katta hodisa bo'ldi. Mana Suymo opani qanchalik bir jonkuyar insonligi, o'zini ishiga qanchalik bir mas'uliyat bilan qarashi, qanchalik sevishi. Ana Navoiyni sevishini mana shundan ham bilsangiz bo'ladi. Suymo G'aniyev va Alisher Navoiyning uzoq yillar davomida ilm fanga noma'lum bo'lib kelgan munojot asarini topib nashr ettirgan. Bundan tashqari Suymo G'aniyev o'ziga zamondosh bo'lgan o'zbek adabiyotining atoqli vakillari bilan ham yaqindan ijodiy hamkorlik qilgan. Ayniqsa G'afur G'ulom, Zulfiya xonim, Maqsud Shayxzoda, Mirtemir va Oybek domla bilan mustahkam do'stlik rishtalarini bog'lagan edi. O'z xotiralarining birida eslashicha, akademik Oybekka fitna qilinib, unga tuhmat toshlari otiladi. Natijada nohaqlikka chiday olmagan adib og'ir xastalikka chalinadi. Gapira olmay qoladi. Taqdirning achchiq qismatini qarangki, ana shu ig'volarning boshida turgan o'sha johil odam Oybekning ijodi bo'yicha ilmiy ish yoqlamoqchi bo'ladi. Buni o'z ko'zi bilan ko'rgan Suymo G'aniyev o'sha voqealarni o'ziga xos tarzda eslagan. Hamma olimlar unga qarshi edilar. Qarangki, vaziyatdan xabar topgan Oybek ilmiy kengashga ijobiy taqriz berdi va shu odamning dissertatsiya himoya qilishiga ruxsat so'radi. Bunday bag'ri kenglik va ulug'lik, mardlik va saxovatni ko'rib kim ham hayratlanmaydi deysiz. Suymo G'aniyev nafaqat o'zbek adabiyoti, balki turkiy dunyo adabiyotining yirik namoyandasi Maqsud Shayxzoda bilan oilaviy juda yaqin munosabatga kirishgan edi. Ayniqsa u kishining rafiqasi Sakina xonim bilan do'stona munosabatlari borligini Suymo opa ko'p o'zlarining xotiralarida eslaganlar. Maqsud Shayxzodaning boshiga qora kunlar tushgan o'sha mash'um damlarda uning atrofidagi do'stlari, ijodkorlarining ko'pi uning xonadoniga qadam bosmasdan qochib yurgan bir paytda ham ayol boshi bilan Suymo G'aniyev va Maqsud Shayxzodaning oilasidan rafiqasi Sakina xonimdan doimiy ravishda xabar olib turgan ekan. Bu bilan Suymo G'aniyev va Hazrat Navoiy ijodining asl tadqiqotchisi ekanligini o'zining ana shunday ibratli fazilatlari bilan isbotlay oldi. 20 yoshimdan Navoiy asarlari ichida yashadim. Misra kezib yurdim. Navoiyning saroydagi birinchi lavozimi muhrdorlik bo'lgan. Navoiy muhriga qanday so'zlar naqshlangan ekan deyishardi. Ana shuni ko'rish, muhrdagi so'zlarni o'qish menga nasib bo'ldi. Navoiy muhriga arabiy so'zlar naqshlangan. Uning mazmuni: sen bu dunyoda bir yo'lovchidek, bir faqirdek yashagil, faqir Alisher deb yozgan. Suymo opa
tartib intizomni juda sevadigan odam edilar. Lekin mana bitta yomon odatim bor. Kech qolaman. Biron joyga boradigan bo'lsam 5 minut 10 minut. Bu joyda Suyma opada men juda ham ko'p gap eshitardim. Hattoki eshikni ochib bo'ldi deganlar. Ket turing deganlar. Indamay turganman. Shunaqa qilib meni haligi kech qolmaslikni o'rgatganlar. Juda ham har bir narsani, har bir insonni, har bir vaqtni, daqiqani qadriga yetadigan inson edilar. Hattoki kafedrada o'tirganimizda kafedra mudirimiz Alimulla Habibullayevga aytardilarki, Alimullo, siz ish ko'p deb aytasiz, dedilar. Birinchi, ikkinchi darajali ishni ajratib olish kerak. Ana o'shanda ish ko'payib ketmaydi, deb ko'p gapirardilar. Suyum opa haqiqatan ham hayot sabog'ini yaxshi o'zlashtirgan inson edilar. Kutubxonada choy ichib o'tirgan edik, kirib qoldilar-da, voy qizlarim shu anaqa bezovta qilmayman dedi. Yo'q, keling, keling, o'tiring deb o'tirdilar-da, keyin bizlar bilan gaplashib ketishdi. Voy, shunaqa kutubxonaga kirsam, maza qilaman. Sizlar ziyomaskanada ishlaysizlar, kitoblarning ichida men qalbim quvonadi kutubxonaga kirsam. Dedilar ki, qizlardan bittasi aytishdiki, Suyum opa, sizni ko'rsak har doim Navoiyni eslaymiz, deyishdi. Desa, voy, men Navoiyni dedilar, g'oyibona oshig'iman, men juda ham sevaman Navoiyni. Navoiyshunos mashhur olima Suyma G'aniyeva butun vujudi bilan Navoiyga talpingan va Navoiy hazratlari bilan ruhan yaqin bo'lgan. U kishining bitta armonlari bo'lgan. Hazrat Alisher Navoiyning maqbaralariga borib, qabrlarini ziyorat qilsam armonim yo'q edi degan fikrni ko'p aytgan ekanlar va bir necha bor Afg'onistonga, xususan Hirotga safar qilgan chog'larida Alisher Navoiyni qabrlarini ziyorat qilish imkoni bo'lmagan ekan. Men Navoiy qabrini ziyorat qila olmasam da, bir narsaga suyunaman. Navoiyni o'qish va anglash ham uni ziyorat qilishdir. Shu yurt Navoiyning vatani. O'zbek tili Navoiyning vatani. Suyma G'aniyeva o'zlarining o'limlaridan oldin vasiyat qilgan ekanlar. Mening qabrimga Hazrat Alisher Navoiyning qabridan bir siqim tuproq olib kelib ko'minglar qo'shib degan ekanlar. Suyma G'aniyevaning o'sha qabrlariga Hazrat Alisher Navoiyning qabridan olib kelingan tuproq qo'shilgan ekan. Mana Navoiyga bo'lgan hurmat, ijodiga bo'lgan yuksak hurmatning yuksak namunasi sifatida qaraladigan ibratdir bu. Suyma G'aniyeva Sharqning mashhur ayollari qatoridan joy olgan allomai zamon bo'lsa ham hayotda juda oddiy va buloq suvlaridek musaffo qalb sohibi edi. Ilm dargohiga qadam qo'yayotgan shogirdlarga, zaki insonlarga o'zgacha lutf ko'rsatar, qo'lidan kelgan yaxshiligini ayamasdi. Shuning uchun uning atrofida shogirdlari mudom parvona bo'lgan. Kafedrada o'qitayotgan o'quvchilari kasal bo'lib qolsa yoki nimagadir kelmay qolsa, shuni uyini telefonini topib, u payt faqat uy telefonlari bo'lardi. Uyini telefonini topib, xabar olardilar yoki xabar olinglar deb aytardilar va uni javobini kutardilar bizdan. Menga aytmadingiz shuni dirdilar. Yoki uyiga topib borardilar. Oddiy talaba, endi ham kasabalarimiz bo'lsa ham ham kasabalarni kafedradagi yoki tashqaridagi umuman ular o'zlariga yaqin bo'lgan odamlarni holidan har doim xabar olganlar. Suyum opada o'sha til masalasida o'sha to'siq yo'q edi-da. O'sha eronliklarni ichiga kirsalar, eronliklarni bittasi bo'lib ketadilar. Yoki bo'lmasa hali rusiy zabonlarni ichiga kirsa ham xuddi shunaqa. Tilni bilsa ham iymanib turish yo'q edi, shunaqa qo'shilib ketaveradilar-da. Eng qizig'i ana shu davralarda katta yoshliklar bo'ladimi, yoki yosh o'quvchilar bo'ladimi, yoki talabalar bo'ladimi, har qanday davrani bir guli bo'lib keta oladigan bir qobiliyat egasi edilar.
Ana İran'da yam bize kuplab uçuruşuyla gebardık, jurnallarda buldu. İran, Azerbaycan kısmında yaşab faaliyet alıp baradigan icatkarlar bilan uçuruştik, şairler bilan uçuruştik. Şu an-anavi şeriat bazımı buldu. Şu şeriat meclisleri de Süyumap'a ulardan kem okumadılar şiirler. Ularni o'zini ona tili. Lekin Süyumap'a ulardan kem okumadılar. Şunaqa kabiliyet ham, hali şiiram, hali fil badiha deydi-yu, şunaqa kelardi deb chiroyli o'qib berdi. Yana o'qiganda ham shunaqa bir ohanglar bilan o'qirdilar. Yillardan keyin opa muayyan bir muddat konservatoriyada ishlandi. Opa siz bir shunday bir navoiyshunos katta olma bo'lsangiz nima qilib yursiz yo'qda deganman. San'atkorlar ichida hey rahmatulloh mana mumtoz qo'shiqni aytyapti, navoiyni g'azalini yoki boburni yoki furqatnidir, muqimindir va boshqani. Ko'pchilik vaqtda bular nimani aytayotgan o'z tushunmaydi. Ha, menga o'xshagan bitta odam shuni tushuntirib berish kerakmi, yo'qmi? Berdi, haqiqatda o'sha yerga borgandan keyin aynan mumtoz qo'shiqlarni ijro qilish san'ati degan narsani muayyan bir darajaga ko'tarishda Suymopaning katta o'rni bor. Mumtoz qo'shiqchilik san'atini darajasini tutib turish, pastga tushurmaslik uni degan narsa shu yuragida bir umr bo'lganini o'sha konservatoriyada ishlagani tasdiqlaydi. Peterburgda nomzodlik dissertatsiyasini himoya qilayotganimda 24 yoshda edim. Esimda, o'shanda Ermitaj direktori Arbili ilmiy kengash rahbari bo'lib kelgan edi. Arbili kengash a'zolaridan qani kim himoya qilmoqchi deb so'raganida ular meni ko'rsatishgan. Shunda Arbili menga ajablanib qarab turdi-da, so'ng ilmiy kengash a'zolariga nima deyapsizlar? Axir bu qishcha yosh bola-ku degandi. Lekin men o'shanda dissertatsiyamni muvaffaqiyat bilan yoqladim. Hazrat Alisher Navoiyning tarjimai holi bilan bog'liq turfa xil qarashlar bor. Qaysidir navoiyshunoslar Alisher Navoiy hazratlari uylanmaganlar bir umr yolg'iz o'tganlar desa, boshqa bir tadqiqotchilar ularga qarshi yo'q. Oshiqlik sultoni hisoblangan Alisher Navoiydek buyuk inson asarlarida faqat muhabbatni, oshiqlikni kuylagan zot yolg'iz o'tmagan bo'lsalar kerak degan qarashlar mavjud. Bu qarashlar asrlar davomida muhokama qilinib keladi. Demak, mana shu borada buyuk Navoiy shunos va butun borlig'i bilan Navoiydan quvvat olgan Suyma G'aniyevaning qarashlari qanday bo'lgan ekan degan savol bilan biz u kishining shogirdlaridan biriga yuzlanmoqchimiz. Navoiyni uylamaganligi aniq, u haqda bironta ma'lumot yo'q, boshqa onasi haqida ham, hatto onasini oti ham yo'qda, palonchining qizi deyiladida boshqa ma'lumot yetib kelmagan. Bu aniq. Haytni etishdomlarni maqolasi bor edi. Navoiy uylanmaganmi degan. Shunda uylanmaganiga qator misollarni keltiradi. Bitta ruboyisini keltiradi. Mani ham bir sevgilim bor edi. Xuddi bulut kelib oyni to'sganiday, o'limni sharpasi kelib to'sdi. Xuddi oy bulut ostida qolib yo'q bo'lganday, mani ham sevgilim shu bilan ajraldim men shundan degan bir afsuslar bu muayyan bir avtobiografik xarakterga ega degan gapni domla yozgan va Suyma opalarda ham xuddi shunga o'xshagan fikr. Suyma opa nafaqat o'zbek tili, ona tili, balki fors tilini ham, rus tilini ham juda mukammal bilar edilar va u kishi mana shu tillarda bemalol ilmiy mavzularda bahs qila oladigan darajadagi salohiyatga ega edilar. Suyumapa hadya ulashish yaxshi ko'rardi. Hech qachon bir o'zlarini katta tutmaganlar. Suyumapa shunaqa aytardiki, hayotda hamma narsa bo'ladi. Hamma narsani xuddi sochimdoq qilib taragandek orqaga tashlab ketish kerak edilar.
hiç bir joyda manmallik qilganlarini yoki hiç bir joyda biron-bir odamga ataylab yomonlik qilganlarini biz hech qachon ko'rmaganmiz. Aksincha, juda ham tirek inson bo'lganlar, zirek va tirek inson bo'lganlar. Hech qachon nolib gapirmaganlar. Suyumap shunaqangi bir inson bo'lganlarki, har bir narsadan go'zallik topa oladigan inson bo'lganlar. Keyin har bir narsaga shukr bilan yashaydigan bo'lganlar. Endi misol aytadigan bo'lsam, biron bir olimlar haqida gapiriladigan bo'lsa, kimligini aytmayman, lekin shunaqa bo'lganki, shu odam mana kechqurun yarim kechasi eshigimni qoqib keldi. Bu Toshkentda emas edi, chiqib ketgan edi, chiqarib yuborilgan edi. Xursand bo'lib ketdim, o'tirdim, choy berdim deb aytibdilar. Ular bilan qanaqa qilib gaplashish, juda ham chiroyli gaplashardilar. Har doim ularni nima deydi? Siyosatga ham aralashgan joylari ularda bo'lmagan. Aralashsalar ham qanaqa bo'lardi? Navoiyda mamnaqa deb ketgan, yana bu narsalar qaytariladi. Navoiy shundan bizani ogohlantirib ketgan degan bir nima bilan javob qaytarardilar. Insonda bo'ladi-ku, yomon bir qusur. Unaqa bilan javob qaytarmasdilar. Aksincha ilm bilan Navoiy Sadiskandariyda mamnaqa degan deb javob berardilar. Yoki mana bitta bu etilgan Hayratir obrorda mamnaqa deyilgan deb ilm orqali juda ham chiroyli bir, go'zal bir siyosiy nima bilan munosabat bilan javob qaytarganlar. Taniqli adabiyotshunos olim Ibrohim Haqqulning ta'biri bilan aytganda, 20-asr o'zbek matnshunosligi, navoiyshunosligi va mumtoz adabiyotimiz matnlari nashr ishlarini Suyma G'aniyeva nomi va faoliyatsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Shuning uchun ham zehnu zakovati yuksak bu olimamizning ishlari faqat mamlakatimizda emas, balki Rossiya, Turkiya, Eron, Tojikiston, Ozarbayjon kabi xorijiy o'lkalarda ham yaxshi ma'lum. Bir joyga safarga borsalar, asosan kitob sotib olardilar. Yashik, yashik kitoblar sotib olib, o'sha aeroportda o'zida qadolatib kelgan qaytalardi. Kiyim bir narsa oli dish ancha uzoq edi. Lekin Eronga borganimizda hamma bozorga ketyapti-da. Mana bozorga ketmoqchi edim. Odam bunaqa bo'lmaydi dedilar. Kitob do'koniga boramiz dedilar. Hamma bozorga ketdi, biz Suymopa bilan kitob do'konlariga bordik. Kutubxonani qaraganimda mashhur xotinlar degan bir tazkira bor ekan kutubxonada. Suymopaga aytdimki, menda bitta kitob bor ekan, mashhur xotinlar deb nomlangan. 19 asrga mansub o'tdi dedim, anchagina shoira ayollar, olima ayollar, o'sha yurt so'ragan ayollar, xullaski sharqqa mashhur ayollari haqida ma'lumotlar berilgan ekan dedim, shu gapirdim, ketdim. Shu Suymopani hech eslardan chiqmadi. Qayta-qayta so'rayverdilar o'sha kitobxonani. O'sha kitobxonani olib keling yoki o'zingiz boshlang tarjima qilishni. Men yozib qo'yganman, Maryamda mana shu kitob bor deb dedilar. Men endi o'zimni ishlarim bilan bo'lib, unaqa vaqtida shu kitobni tarjima qila olmadim-da, lekin ular qo'ymadilar. Keyin harakat qilib, albatta kitobni nashrdan chiqqanini ular ko'rmadilar, lekin ularni shu qayta-qayta tashviqlari bilan tarjima qilishga boshladim. Kitob tarjima bo'lib nashrdan chiqdi. 550 dan ortiq sharqqa mashhur ayollarini o'z ichiga olgan. Shunaqa kitobga, ilmga bo'lgan ularning muhabbatlari, e'tiborlari bo'lakcha edi. Suyma G'aniyeva o'zining ilmiy faoliyati bilan bog'liq juda katta olamshumul ishlari evaziga O'zbekiston qahramoni yuksak mukofoti bilan taqdirlangan. Opa juda ham o'sha paytlar xursand bo'lgan ekanlar, hamkasblariga o'sha O'zbekiston qahramoni tufayli beriladigan pul mukofotlaridan ko'proq qismini hamkasblariga, shogirdlariga sovg'a sifatida ulashgan ekanlar. Ana shunday quvonchli kunlarning birida Suyma G'aniyevaning huzuriga Toshkent shahar hokimligidan mutasaddilar kelib, opani tabriklaydilar va aytadilarki, sizga
alohida yangi uy sovg'a qilinyapti. Yuring ko'rsatamiz deb olib borib qurilayotgan uydan o'sha yangi xonadonni ko'rsatgan ekanlar. Opa juda ham xursand bo'lgan ekanlar. Oradan birozdan keyin shahar hokimining o'rinbosari kalitni beradigan bo'lgan borib, menga kalitni ber, man kirib ko'ray desam, opa, siz hozirgi yashab turgan uyingizni sotsangiz, keyin mana shu uyni sotib olsangiz. Rahmat sizlarga menga shunchalik tavoze ko'rsatganlaringiz uchun. Mani uyim markazda, juda yaxshi joyda, yetadi menga o'sha uy. Bo'ldi, sog' bo'linglar, mayli, buni boshqa birov ehtiyojmand odamga berarsizlar. Dedim-da keldim. Juda ham yuragim og'ridi dedi Suymo opa. Men shunga zo'r edimmi? Men uy so'ragandim sizlardan deb o'sha nimaga aytgan. Men sizlardan uy so'radimmi? O'zlaringiz berdingiz, o'zlaringiz yana bu gapni chiqaryapsiz. Juda og'rinib, xafa bo'lib kelib, mashinaqa bo'ldi rahmatulloh. Ha, men o'zimni uyimga mana imistimizga bir qadamgina kelib ketyapman shu yerdan. Bu yerda kelib ketaman-ku. Menga nima kerak bu yerda u yoqdagi uyni? Mani ko'nglimni birozdan keyin bunaqa cho'ktirishiga nima sabab bor? Nima ehtiyoj bor? Anchagina unutolmay yurdi shu narsani. Alisher Navoiy hazratlaridek buyuk insonning ruhini shod qilgan buyuk olamaning ana shunday ahvolga tushishiga ayrim mutasaddilar sababchi bo'lgan ekan va opa ulardan xafa bo'lib, ularning ustidan arzdod va shikoyat ham qilmagan ekanlar. Menga uyining nima keragi bor? Lekin opani baribir qalbi og'rigan. Suyma G'aniyeva ilm va tadqiqotchilik faoliyati bilan mashg'ul bo'lmaganda ham baribir adabiyotdan, ayniqsa mumtoz she'riyatimizdan yiroq holda kun kechira olmasdi. Negaki u tabiatan go'zallik va nafosat mushohadasiga qodir bo'lib dunyoga kelgan. Navoiyning sizga ham bizga ham yoshlarga degan vasiyati bor. Sanda Iskandariyda bergan oxirida vatan tarkini bir nafas aylama. Yana ranju g'urbat havas aylama dedi. Vatanni tark etmagin dedi, borgin dedi, ko'rgin dedi, o'qigin dedi, o'rgangin dedi. Vataningga qaytib kelgin. Sanda vatan sevgisi, tuyg'usi bo'lish kerak dedi. Va o'sha hadis, vatanni sevmoq imondandir. Shunga olib keladi Alisher Navoiy.